Silovim. Ya? Rahmat, qiynalmadim, zo'r keldim, ishlarim yaxshi, настроением ham zo'r, mana og'ir emas. Ha, peshonang bilan yuzing chiqisholmayapti, ishlaymi? Ariga chiqma. Ja, unaqa yaqin ham turganim yo'q man o'zi, ha? Nima bo'ldi yana? Nimadan xafasan? O'pkaladim. Nimadan o'pkalading? Bilmayman, kecha o'pkaladim, nega o'pkalaganimni bilmay o'tirman endi. Kecha xafa eding, nimaga xafaligingni bilmayapsan. Avo, biroq o'pkaladim. San o'zingdan xafa ekansan-da. Bo'pti, xafa bo'lma, mana ayollar narsasini olib keldim. Bilmayman nima, bitta ko'rchi. Mana. Voy. Men kiyimni almashtirib chiqaman, ungacha ko'rib tur. E to qani haligi anta qilib turgan qiz. Yuzingiz quyosh bo'lib ketdi-yu. Sovg'a bo'lsa bo'ldi, sen hamma narsani yig'ishtirib yuborasan, a? Ha, deydi. O'pkaladim. Voy, bular muncha ko'p. Tushadi. Voy shishingni. Nimalar bular endi? O'zingiz topib ko'ring. Ishqala. Jin chiqar. Hazillashdim. Dushga olib kirib qo'y, bo'ptimi? Men ham Bermayman. Mendan shirin hid kelib tursa zararmi? Endi qara, ertaga kelishimga qoraqalpoqcha go'rtiq tayyorlab qo'y. Men qoraqalpoqcha go'rtiqni sevaman. Bo'pti, Shunaqa xo'p. bo'lgan. Rahmat katta.